Alo, ha. Ha, kelavering, man aytgan lokatsiyangizga turibman, biznes man. Uzr, singlim, qarang, uni adres shetmi? Qanaqa zamonda yashayapsiz? O zamonchada lokatsiya bor-ku. Lokatsiya bilan keldim. Endi bu telefonda texnika o'chib qolsa deb qog'ozga ham yozib oluvdim-da. A, yuring, man shu yerga kiraman. Nima balo, uchrashuvimiz bormi deyman. Ha, bo'lajak qaynonam bilan ko'rishgani keldim. Suv kanaliga e'lon beruvdim-da, tengim chiqdi shekilli. Qaynonam deng. E, qaynonangiz ismi nima? Pushtigul. Voy, Pushtigul ikkovimiz ham bir kunga chaqiribdi-da. Unda ikkalamiz bugun ersirar ekanmiz-da. Yo'q, no, talashar ekanmiz. Yo'q. O'libmanmi siz bilan talashib? Man talashlari aniq-ku. Xullas-da, yuring, kiraveraylik. Yuring, hay. Xo'sh, suhbat qilib ko'raylik. Qaysi biringlar talabimga javob bersanglar, o'sha biringlarni kelin qilaman. Voy, Pushtoyi, siz mani xafa qilyapsiz. Shunaqalarga man teng qilmang. Лично man karyera qilaman deb 4 yil bakalavrga, 2 yil magistraturaga, 3 yil aspiranturaga o'qib, 5 yil ish qidirib, oxiri subsidiyaga tikuv mashinasi olib, tikuvchilik qilaman. Mani hayot cho'kkalab ustimdan kulgan bo'lsa ham, man taslim bo'lmaganman. Kelin qilsangiz, manda biznes ledi qizni qilasiz, tushundingizmi? Sizchi, qizim? Man unaqa ko'p o'qimaganman, lekin Kamiga bog'chapa bo'lsa kerakdir-da. Anqo. Ana Nurafshon ko'chada borku, Bagimi 002. Ana shu do'konni yurg'izamiz. U do'konda mana shunaqa bejirim bo'lgan bagimalar odamlarga sotamizda. Voy, naqadar go'zallik. Necha pul, qimmat bo'lsa kerak, a? Yo'q, unaqa qimmat emas. Bizda hammasi arzon, 49 dollar atigi. Arzon moldan распродажа. Yo'q, anavi bizda здания lar o'zimiznikida, shaxsiy arenda to'lamaymiz. Shuning uchun boshqa do'konlarga qaraganda bizda ancha arzon. Mahsulotga anaqa arenda puli narxini qo'ymaganimiz uchun arzon. Lekin hammasi original, qarang. Qumboqcha qo'llaringizda. Anaqa Pushti xola, oyi, anaqa o'g'lingiz ham katta biznesmen bo'lsalar kerak a, shuning uchun ularga mos kelin qidiryapsiz. Yo'q, o'g'limmi? Ishlamaydi, uyda o'tiradi. Uy begi. Ha? Manga esa bo'laveradi, oyijon. E, pashshola.